Assalomu alaykum aka. Sizlar bilan gaplashuvdik, tuzimiz. Charchamaysiz. Ha, ko'rsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. 14 maksi. Xudo xolasa nima aybi bor aka? Aybi yo'q, u oyim ishlatganlar. Aha. Yangi 16 oluvdik, shunga uyda olsin. Nechi kodi? 11-12. Ha, 11 12. Yesimmi? Ha. Xudo xolasa umuman aybi yo'q. Yo'q, aybi yo'q. Hop, 256 tali yomkisimiz 86 ekan. Hop, oynalari toza. Nechi pul? 650 dollar, pul kerak sotib. Okay, yesim ekan. Mana chetlari ham sal-pal qirilgan. Realli narx ayting, mayli bitta, qarang, bitta narx ayting, xudo xolasa talashmaydigan qilib bitta baraka qilamiz, pulingizni sanab, telefoningizni tekshirib olib ketaman. Bo'ldi. 600 beravering-da, 600 ham bo'laveradi. Oyingizlar rozimilar? Chiqmadilar endi. Rozilar. Rozilar? Ha. Xudo xolasa. Barakami aka? Baraka. Mana 600 ga 14 Pro Max 256 tali ushlab turing, pulingizni beraveraman. Hop, xudo xolasa aybi yo'q, umuman. Aybi yo'q. O'zingizlar tutgansizlar. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Bering telefon. Sanab oling. Pulni oyingizdan ko'rasiz. Xudo xolasa kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizga aloqaga chiqsanglar, to'g'rimi? Jigar tekshirib olamiz. Barakasini bersin. Men telefonni olib tekshirib